Yaxshi narx lekin. Aka. Yana ekanman. Qolgan nasllikka yaxshi bo'ladi, demak? Ha. Nasllikka asosan. Bu yerda kichkinalar ekan-a? Ha, kichkinalar. Bular ham sotiladimi aka? Ular 1 yoshga yetmaganlar. Ular 1 yoshga yetmaganlar. Ularni ham sotamiz. Bu ha, necha yoshdan necha yoshgacha? Necha oylikdan necha oylikgacha? Bu yerda 8 oydan 13 oygacha. 8 oylikdan 13 oylikgacha. Anam ya 13 oylikmi oldi onam u toptalar. Hammaga assalomu alaykum hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari. Bugun biz Qashqadaryo viloyati Qamash tumanida biz 16-iyun hafta kuniga bugun juma. Hammalaringni juma ayyomidan tabriklayman. Hurmatli obunachilar, bugungi video roligimizda mana ko'pchilik obunachilarimiz so'rashganda ana shu zotli novvoslardan chiqaring deyishganda zotli novvoslarimizdan bor bo'ldi. Va undan nari tashqarida, nari tomonida mana shu video davomida qo'yamiz. Xudo xolasa ko'rasizlar, 1 yashardan 1,5 yashargacha attayam novvoslarimiz bor. 1 yoshgacha deganim. Qani bo'lmasa bizdan yiroqlashmanglar, albatta like tugmasini hech qachon esdan chiqarmanglar. Videolar boshladik. Ko'rasizlar, o'zlaring haqiqatda olib boqsalaringiz ham foyda qilasizlar. Narxini ham chiroyli narx aytdi Xudo xolasa akamiz. O'zlaring video davomida ko'rasizlar. Qani bo'lmasa biz videolarimizni boshladik. Mana hurmatli obunachilar, mana zotga qiziquvchilarga mana alohida toza sementallar bular ham. Toza sementallar mana qiziqqanlar bo'lsa, mana kelaverasizlar mana. Hozir bu yerda bularning yoshlari ishi 1 yoshdan balat, 2 yoshga yetmaganda orasida 1 yosh bilan 2 yosh to'g'ri. 1,5 yoshdan 2 yoshga yetmagan, 15 oydan 18 oygacha deydi. 15 oydan mana 18 oygacha. Mana ular живой vesga bir o'rtacha bir 700 kilolar bor, 600 kilo, 700 kilolar bor. 600 kilodan baland 650. Ha. Endi nasllikka buqaga olaman deydiganlar bo'lsa, hammasi nasllikka bo'ladi, mana kattalar hammasi bo'ladi. Toza sementallar. O'sha ona qornida kelib, shu yerda tug'ilganda birinchi bo'lib, ha? Ha, tanaqa. Mana qaranglar mana 16 oy, 18 oyda mana mana shunchalik ves olgan. Bo'ylari ham normalni, hozir o'rtacha 1.60 shunaqa bor-a? 1.60 bor. 1.60 bor. Eng balati o'sha 1.60, 1.65 atrofida bor. Mana shuni bo'y balat ekan mana. Bular hozir nima yeb turibdi aka? Yemlanyaptimi? Bular yemlanyapti. Bida, abitta bir mahal silos yeydi, ikki mahal sholxa bilan bug'doy arpa yeydi. Kunjara berilgan yo'q. Kunjara berilgan, bug'doy arpa beryapmiz aslan. Ha. Bug'doy arpani o'zida shunchalik vis olgan bo'lsa, zo'r o'zgaribdi lekin mollar mana. Endi sementlar go'sht boradi-ku. Na, ham go'shtga, xunazini sutga deng. Zo'r. Bizda qilimga bemalol mos kelyapti, hamma olib boqyapti. Mana ko'rganlaringizdek, katta fermadamiz. O, shu tomongacha. Nechta batta aka? 20 ta. 20 dona. Bular aka narxi qanaqa bularda aka? Oyog'ida beriladimi yoki taroziga qo'yib beriladimi aka? Taroziga qo'yib, живой весini 36 mingdan beramiz. Ha, 36 mingdan taroziga qo'yilaveradi. Ko'proq olgangachi, misol uchun buni yana u 1 tonnali, 1,5 tonnali qilaman deganlargachi. Endi uni kelishamiz yana endi. Endi o'zi живой весi 36 mingga normalmi? Zotli moldiki o'zi 40 mingku. Ha. Hozir narxlar oshgan, oshyapti, lekin 36 ming yaxshi narx aytdingiz aka. 36 ming normal. Yaxshi narx lekin. Kelaverasizlar, hurmatli obunachilar, agar живой vesga olaman deydigan bo'lsalaring, mana men hozir mana ular bir 250 atrofida boramiz. Bumi? Ha, bu 500 kilo atrofida bor. Qaray, to'ttami? Katta, u nargisi, bundan buyog'i, naryog'i 500 dan baland, narxlar 600 kilo ey kattalar. 650 kilo, 670 kilolar bor. Ha. Eng kichkinalari 500, mana bular 500. 500 kilo chiqardi. Bularda hozir agar yemga tashlaydigan bo'lsa ham, o'zi yemlanyapti ekanami? Yana ham kuchaytiradigan bo'lsa, o'sha bir 3 oy, 4 oyda tonnalik. 4 oyda tonnalik bo'lib ketsa kerak. Tonnalik bo'lib ketadi, xudo xolasa. Bular rosa haligi ves qo'shadigan joyga kelganda, rejim bilan o'sha belgilangan narsasini bersa. Hozir necha mahal narsa beryapsiz? 3 mahalmi? 3 mahal. 2 mahal sholxa bug'doy arpa aralashtirib beramiz. Ha, necha kilodan? Arpani nima qiladigan? Ha. Abitta 1 mahal silos beramiz. Ha. Yaxshi. Hozir o'sha nari tomonlarini ham bir qator videoga olib qo'yaman, bemalol ko'raverasiz. Ha. Mana shu kotta, mana shu dumba ham sovuq olibdi mana shu. Mana bu ham.
Mana novosga qiziquvchilar bo'ladigan bo'lsa, mana bemalol olib boqib foydalansangiz ham bo'ladi, zotga olsangiz ham bo'laveradi. Zotga 100% garantiyali. Hamma sog'lom, vaksinalar bo'lgan ekan mana. Kelaverasizlar mana. Mana mashina ham mohiyati esiga oladigan ekan mana. Mana mana yerda bitta kichirog'i ham bor ekan mana. Yotganda mana. Hammasi shox kuydirilgan ekan bular. Hammasi shox kuydirilgan ekan mana. Ha. Nasillikka asosan. Bu yerda kichkinalar ekan-a? Ha, kichkinalar. Bular ham sotiladimi aka? Ular 1 yoshga yetmaganlar. Ular 1 yoshga yetmaganlar. Ularni ham sotamiz. Bo'ldi, mana hozir o'tamiz, narxlarini tanishtiramiz hozir. 13 oylik. Batta necha yoshdan necha yoshgacha? Necha oylikdan necha oylikgacha? Bu yerda 8 oydan 13 oygacha. 8 oylikdan 13 oyligacha. Ana u ham 13 oylikmi hozir? Ana u kattalar turibdi-mi hozir ikkita? Ha, katta ham uchta kattasi 13-14 oylik bo'ldi-da. 13-14 oylik. Bu aka hozir bunday bo'lar ekan-da, sutdan chiqqandan keyin bitta ozib olib turib, ha. Keyin og'iga razgon qo'shib yuborar ekan-da bular. Hozir 5 oydan oshgandan keyin 6 oylikdan boshlab uji to'lish boshlaydi-da. Ha. Shox kuydirilmagan ekan-da bularni bitta ikkitasi. Ularni ham bularni ham kichkinalar shox kuydirilmagan, kattalar kuydirilgan. Bular ichida ikkita galishlim bor, bitta, ikkita. Aha. Qolgan simita. Bularda ham endi o'sha tepasida tanlashga qarab turib nima qilinadi-da? Ha. Nechi kilodan nechi kilogacha bor bu yerda? Juvoy veski 200 kilodan 250 kilodan. 350 kilogacha bor. 350 kilogacha bor ekan. Eng kattasi o'sha 13 oylik, 14 oylik ekan. Bularda summasini ham aytib ko'ring. Boshidan oxirigacha. Summasi endi hammasi har xil bo'lgani uchun tanlashiga qarab kelishib sotaveramiz, ha. Juvoy veski qilsa, juvoy veski hisoblab beramiz. Kichkinalar juvoy vesi 40 ming so'mdan. Ha, kichkinalardagi. Mana bular juvoy vesi 40 ming so'mdan. Ha. Kattalari arzonroqmi? Ha, kattalari arzon. Ya, bo'l. Kattalar urug'likka bo'ladiganlari 36 mingdan qilib beramiz. Bularni mana urug'likqalarni 36 mingdan qilib berilar ekan. Hammasi shox kuydirilgan, mana toza, sifatli, ishonchli. Kelaverasizlar mana. Hozir mana 3 mahal narsa berilyapti ekan. Uch mahal narsa yeb turib shunchalik zes olyapti mana. Hali bular kunjara yegan yo'q. Lekin uni kunjara bilan silos-pilosmida boqadigan bo'lsa, o'sha qishgacha, yangi yilgacha tonnalikdan o'targanda bemalol aka. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kelaverasizlar mana.